Ota onamga qanday sovg'a bersam ekan deb o'ylanib yurgan birodarlarimizga davlatim otam jannatim onam naburoni tavsiya qilamiz. Bismillah. Mana buni qutimizni ko'rishingiz mumkin. Betida Qur'oni Karim tarjimasi hamda Qur'oni Karim kitobi mana tasbihlari, joy namozlari, hamma narsasi mukammal berilgan, Zamzam suvlari, joy namozlari ham qabilgan, juda ham sifatli. Mana jannatim onam hamda davlatim otam yozuvlari, yozuvlari ham bor. Sizlar agar chet elda bo'lsanglar, inshaalloh bepul yetkazib beramiz. Bularimizda shunaqa kojinli variantlari hamda mana har xil ranglardan ham bor. O'zbekistonning barcha hududi bo'ylab inshaalloh yetkazib beramiz. Haybar g'azoti. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qatnashgan g'azotlarning yana bittasi Haybar g'azoti 7-yil safar oyida bo'lgan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qilgan xiyonati uchun Madinadan ikkita yahudi qabilasi Banu Qaynuqo So'ngra Banu Nazir yahudlarni haydab yuborgan. Ular ana shu Haybar qal'alariga borib o'zlariga panoh topishgan edi. Va mana shu joydan turib musulmonlarga qarshi fitnalar uyushtirishar edi. Xandaq g'azotiga asosiy sababchi bo'lgan kishilar ham mana shu yahudlar edi. Rasululloh Quraysh bilan Hudaybiya sulhida 10 yil urushmaslikka kelishdi. Mana shu fursatda Yahudlarga hujum qilishdi payg'ambarimiz bu fursatni g'animat bildi. Haybar boshqa shaharlarga o'xshamas edi. Bir necha qal'alardan iborat majmua edi. Har bitta qal'ada o'zini suvi, yemog'i, ichmog'i bir yilga yetadigan ozuqasi bor edi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Haybarga bormoqchi ekanligini sahobalarga xabarini berdi va Alloh taolo Haybarni fath qilib berishligini va'da qilganligini xabarini berdi. Endi Haybar bu xayriyatlarga to'la joy. Yahudlarda moli davlat ko'p bo'ldi bo'lgan. Endi fath bo'ladigan bo'lsa, demakki o'lja g'animalar ham juda ham ko'p tushadi. Bu o'ljalarni, g'animalarni xabarini eshitib juda ko'p odamlar payg'ambarimiz bilan mana shu g'azotga birga chiqmoqchi bo'ldi, ammo payg'ambarimiz men bilan faqatgina Hudaybiya sulhida qatnashgan. Ana shu yili umraga borgan kishilargina chiqadi dedi. Ularning soni 1400 edi. Endi Haybar jangi haqida sirat darslarimizda gapirganmiz. Tafsilotlarga to'xtab o'tirmaymiz. Ali roziyallohu anhuga tegishli bo'lgan joyini suhbat qilamiz. Jang boshlandi. Birinchi qal'a, Naim qal'asini qamal qilishi boshlandi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam musulmonlarning bayrog'ini ana shu musulmonlarning bahodirlaridan, qahramonlardan ayrimlarga berardi. Hujum qilar edi, natija bo'lmadi. Bir kun hujum, ikki kun hujum 14 kun deganda ham biror bir natija bo'lmaydi. Alloh taolo fath qilib beraman deb va'da bergan, musulmonlar shu narsani amalga oshirishligi kerak. Ana shu Haybar tunlarining birida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ajib bir so'zni aytdilar. Bu so'z Ali roziyallohu anhuga ulug' bashoratlardan edi. Bu hadis Imom Buxoriydan keltiriladi, Sahl ibn Sa'd roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم خيبر لا اعطين هذه الرايه غدا رجلا يفتح الله على يديه يحب الله ورسوله ويحبه الله ورسوله ertaga dedi Rasululloh ya'ni 14 kun jang qilib natija yo'q qachon fath bo'ladi hali birinchisi ya'ni mana haqlardan bir 9 ta bor bittasiga 14 kun vaqt ketyapti Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilar Ertaga bayroqni bir kishiga beraman. Uni qo'li bilan Alloh fath qilib beradi qal'ani. U kishi Alloh va Rasulini yaxshi ko'radi. Alloh va Rasuli ham uni yaxshi ko'radi. Hamma Allohni yaxshi ko'raman, payg'ambarni yaxshi ko'raman deydi musulmonlar. Ammo Alloh va payg'ambari meni ham yaxshi ko'raman degan gap bormi hammamizga? Shu kecha musulmonlar kimga berar ekan mana shu bayroqni? Bu sharaf kimga nasib qilar ekan deb tuni bilan uxlamasdan o'ylanib chiqishdi. Tong otdi. Hamma menga bersa edi, menga bersa edi deb turibdi. Umar ibn Xattob ham orzu qildi. Amirlikka bo'lgan harisligimdan emas. U bayroqni oladigan kishini Alloh yaxshi ko'rar ekan, Rasululloh yaxshi ko'rar ekan, mana shu muhabbatga yetishlik uchun orzu qildim deydi. Rasululloh bayroqni ko'tarib olib chiqdilar-da, sahobalarni bir ko'zdan kechirib turib Ali qani dedilar. Ya Rasululloh, ko'z og'riyapti, chaqirib kelinglar. Nima bo'ldi sizga? Shunda Ali roziyallohu anhu, ya Rasululloh, ko'zim ko'rmayapti. Na tog'ni, mana vodiyni dedi. Rasululloh muborak qo'llari bilan silab qo'ydi ko'zini.
ikkala ko'zi og'rimagan deb bo'ldi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bayroqni Alini qo'liga berdi. Shunda Ali roziyallohu anhu, "Ya Rasululloh, ular bizdaqa bo'lguncha jang qilaymi ularga qarshi? Ya'ni musulmon bo'lguncha jang qilaymi?" dedi. Payg'ambarimiz aytdilar, "Unfuz ala rislik. Xotirjam ularni oldiga boring. Hatta tanzila bi sahatihim. Ularni islomga da'vat qiling. So'ng ularga vojib bo'lgan Allohning haqlarini taniting. Allohga qasam, ulardan bittasini Allohsiz tufayli hidoyat qilishligi siz uchun dunyodagi hamma narsadan ko'ra yaxshiroq. Yana bir rivoyatda qizil tuyalardan ko'ra yaxshiroq" dedi. Bayroqni olishligi Ali roziyallohu anhuni Alloh Alini yaxshi ko'rishligini belgisi edi. Bayroqni shu kunda Ali roziyallohu anhu olishligi Rasululloh yaxshi ko'rishligini belgisi edi. Birodarlar, bundan ortiq manzilat bo'lmaydi banda uchun. Allohni sodiqul amin bo'lgan payg'ambari shu bayroqni ushlagan odamni Alloh yaxshi ko'radi deyapti. Dunyoda hamma yomon ko'rsin sizni. Agar Alloh yaxshi ko'rsa, bo'ladi yomon ko'rgani hech narsa emas. Birodar, jamiyatda ehtimol o'rningiz katta emasdir. Faqirdirsiz, quvvatingiz yo'qdir, husndormasdirsiz, ehtimol hech kim tanimas. Bir joyda borligingiz ham, yo'qligingiz ham odamlar ehtimol sezmas, ammo Alloh va payg'ambari yaxshi ko'rgan bo'lsa, birodar, ikki dunyoda saodatga erishingiz aniq. Qiyomat kunida birodar, podshohlar maqomida martabasida bo'lasiz. Bitta sharti bor. Alloh va Rasuli sizni yaxshi ko'rsa. Mayli odamlar qadrimiz yetmasa, mayli odamlar bilmasa bizni, muhimi Alloh yaxshi ko'rsin. Endi Allohni yaxshi ko'rish nimaga bog'liq? Kitobi sunnatga muvofiq yashasak. Alloh va payg'ambarning muhabbati bizga yetadi qachon? Hayotdagi g'amimiz Allohning roziligi bo'lsa. Odamlar qo'ygan o'lchovlarini ado qilaman deb, odamlar chizib qo'ygan chiziqqa yetaman deb, anaqa uy solaman, manaqa mashina minaman deb dunyoni g'am qilmasdan Allohni rozi qilishlik birinchi o'rinda g'amimiz bo'lsa va shunga intilib harakat qilsak, Alloh bizni yaxshi ko'radi, ikki dunyoda biz yutqizmaymiz. Biz unutib qo'yamiz birodarlar. Doim nimani unutib qo'yamiz? Rabboniy miqyosni, ilohiy o'lchovni. Birimiz ikkinchimizni qadr qiymatimizni belgilayotganda dunyoda narsalar bilan o'lchaydigan bo'lib ketganmiz. Ilohiy o'lchov nima edi? Inna akramakum indallohi atqakum. Hujurat surasida Alloh taolo aytadi, sizlarni Allohning huzurida hurmati balatrog'ilar, taqvodorrog'ilar, Allohdan ko'proq qo'rqib yashaydiganinglar. Pul demadi qarang. Quvvat demadi, millat demadi, mansab demadi. Nima dedi? Allohdan ko'proq qo'rqib yashaydiganing men uchun hurmatli deyapti. Shuning uchun bizga Alloh azza va jallani muhabbati, Alloh taoloni berayotgan hurmat e'tibori bo'lsin. Ali roziyallohu anhu bayroqni oldi, jang rejasini tuzdi, ertasi kuni hujum qildi. Yahudlar qaladan turib kamonlar bilan zarba berar edi va ba'zida o'zlari ham chiqishardi qaladan tashqariga jang qilish uchun. Ikkala qo'shin jang qilib, yahudlar mag'lub bo'layotgan sezsa, darhol ortlariga qaytib, qalaga kirib eshikni yopardi. Ali roziyallohu anhu bayroqni olgan kuni qalaga hujum qildi. Yahudlar chiqdi. Ikki qo'shin o'rtasida jang bo'ldi. Ali roziyallohu anhu mag'lub bo'layotganda orqaga chekindi, bayroq qo'lida. Endi bayroq qayoqqa yursa, qo'shin shu yoqqa yuradi. Hujum qilishlik imkoniyati bo'lib turib, Ali chekinyapti. Qo'shin itoat qilmay iloji yo'q. Ali roziyallohu anhu chekinaverdi, qal'adan ancha yahudlarni uzoqlashtirganidan keyin bu yahudlarda qo'shinni orqa tomoniga ikki tomonga pistirmay qo'ygan edi. Qal'adan yahudlar yetarli darajada uzoqlashgandan keyin ikki tomondan pistirmadagi odamlar hujum qildi. Yahudlar uni ko'rishdi-da qal'ani eshigi yopilib qolishidan qo'rqib orqaga qarab yugurishdi. Pistirmadagilar eshikka qarab yuguryapti, yahudlar ham eshikka qarab yuguryapti, musobaqa. Kim birinchi yetib keladi? Yahudlar ham, pistirmadagi musulmonlar ham qo'shildi, bir vaqtda keldi eshik oldiga, shu yerda jang bo'ldi, yahudlar eshigini yopa olishmadi. Va mana shu sabab bilan birinchi Naim qal'asi fath bo'ldi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam kecha bergan bashorati ro'yobga chiqdi. Ertaga bayroqni shunday kishiga beraman,
Allah onu kolu bilen bu kalanı fatih kıladı. Allah onu yaş göredi, peygamber onu yaş göredi. Yani. Elbette bu Ali radıyallahu anh için ülken şerefidir. Bana şu cengde, yine bugün işlerden kalanı yakınıya kekende Müslümanlar, Yahudiler keman bilen zarba birerdi. Müslümanlar özlerini nüme bilendir, himaye kılış gerek. Müslümanlar bana şu kalanı yakın cahide katta bir eşiğini topuştu. Ali radıyallahu anh'u rivayetlerde keltirildi. Bana şu kalanı eşiğini şuna iki kollar köterdi de şuna tosup köterip gitti Müslümanlar da himaye kılın. Bir özü. Keyin bir kança kişi eşiğini kıyınçiliği bilen kötergeni hakkı diyem rivayet bu arada.